Muhammad aka, moliya uz blogida muvaffaqiyat sari yo'l loyihasida o'zining ozgina shartlari bor edi. Shu haqida ozgina tanishtirib o'tsam, biz siz bilan bo'ladigan intervyuni moliya uzga Instagram va Telegram sahifalariga oldindan qo'ygan edik. Muxlislarimiz o'tda savol berishgan. Shu savollar ichida eng zo'r savollarni bugun tanlab oldik va intervyu oxirida eng zo'r savol egasiga siz tarafdan bir sovg'a berilish kerak. Hamda bu ko'rsatuvimiz intervyusi YouTube kanalga chiqqandan keyin YouTube'da ikkita eng zo'r savol egasiga ham sovg'a berishingiz kerak bo'ladi. Osmondagi bolalar sharti menga juda ham yoqqan edi. Eng zo'r savol egalariga siz o'zingiz tarafdan javob berishingiz. Agar imkoni bo'lsa, shunday qilsangiz juda ham xursand bo'lar edik. Shu sovg'a haqida ozgina gapirib o'tsangiz. Agar eng zo'r savol egalari yutsa, qanday sovg'a olishadi siz tarafdan? Sovg'a oldindan qilinmaydi. Qilinish kerakda. Nega? Anaqa boshidan ular tayyorlanib o'tirishadi, shuni kutib o'tirishadi. Mayli. Xo'p, eng yaxshi sovg'a kitob. Inshaalloh eng yaxshi savol egalariga kitob hamda Biznes kvadrat brendi tushirilgan bloknot bilan ruchka sovg'a qilamiz. Nobel mukofotini olganlarda mana taxminan 1 million dollarga atrofiga yaqin mukofot puli beriladi va ruchka sovg'a qilinadi. Ilmni yaxshi ko'radigan insonlar uchun eng yaxshi sovg'a bu ruchka deyishadi avvaldan. Shuning uchun nasib etsa brend nomi tushirilgan ruchka, bloknot va kitob. O'zining eng yaxshi ko'rgan kitoblaridan sovg'a qilaman. Juda ham zo'r. Unda intervyuni boshlaymiz. Birinchi savol. Karyeringizda hammasi nimadan boshlangan? Xo'p. Karyeramiz ko'pchilik xabar bor, o'qituvchilikdan boshlangan, dars berishdan. Rasman 2017-yil Toshkent Davlat yuridik universitetida iqtisod fanlaridan dars berishni boshlaganmiz, lekin o'qituvchilik faoliyatimiz sal oldinroq boshlangan. Diplomat Study degan o'quv markazi ochgandik 2016-yillar. O'shanda avvaliga o'zimiz dars berganmiz. Bu bizning eng katta muvaffaqiyatimiz bo'lgan. Dars berish asnosida Seneca degan bir kuchli faylasuf o'tgan, o'sha inson aytgan, o'rgatish asnosida o'rganaman deb. Dars berish asnosida juda ko'p narsani o'rganganmiz va o'sha eng katta yutug'imiz va eng katta xatomiz ham bo'lgan. Sababi biznes egasi operativ ishlarga aralashib qolmasligi kerak. Agar aralashib qoldimi, strategik ishlar bilan shug'ullanmayaptimi, biznes o'smaydi. Uzoq vaqt o'smagan biznesimiz. Keyin alohida strategik pozitsiyaga o'tganimizdan keyin, developer pozitsiyasiga o'tganimizdan keyin o'sib boshlagan. Yo'qotganlarim va topganlarim dedimi? Eng birinchi diplomat studiyada, demak, o'qituvchilik faoliyatimiz boshlangan. Undan oldinroq shu talabalik paytlarimizda ba'zi bir firmalarga konsultant bo'lganmiz, marketolog konsultant. Ba'zi bir firmalarga kontrakt tuzuvchi, ekspert import shartnomalarini tuzuvchi va tarjimon bo'lib ishlab boshlaganmiz. Ikkinchi kursdan boshlangan. Qaysi tillarda sir bo'lmasa? Nemis, ingliz, rus, uchta tilda. Bemalol so'zlasha olasiz.